turşuqlar edi biz bula. Burnum tekka maza qiling. Nimaga? Endi san'atga qiziqishim paydo bo'ldi. Qizlar bilan ko'p ko'rishasin. Qizlar bilan ko'rsam harakat qilaman. Bilmadim men harakatsiz kerak. Hozir narsa olib video tarqaldimi? Hazillashdim. Endi tishga keladigan bo'lsa, tish hali 1 million bo'lganimda xudo xolasa tish qo'ydiraman i tish tiqtirdan qo'yamanda. Rosta. Tushunarli. Naski kiyman desam? Napiyatka degan narsa bu. Sizlar qishloqda yo'q bunaqa. Mani kim kalamush ko'rsatadi yoki boshqa narsa ko'rsatadi, menga bu narsa umuman qiziqtirmaydi. Sababi? Yo'q, pofik, jad kremni lazzaxon atkremni ayol ekanlar. Kamera ko'proq qarang, joy yaqinlashib ketosmang, borgansan. Chisno kidim yoqdimi deyman-a? San'atim ularga yoqmadi, i ular mamlakatda dars qilib o'tirishga uyaldi. To'g'ri, men erkak bo'la bo'lib parik to'xtim. Nima uchun to'xtim? Lel so'kinma. Sizlarga. Sekin.